qaysi hovlida qaysi xonadonda farishtalar bo'lmaydi biz quyida aytadigan sabablar umuman farishtalarni kirgizmay qo'yadigan sabablar emas insonlarni muroqaba qilib turadigan yelkasida ikkita farishtasi alloh taoloni saqlab turuvchi farishtalar va boshqa farishtalar inson bilan doim birga bo'ladi biz aytayotgan farishtalar Allohning rahmati sakinati barakoti va sizga istig'for aytib turadigan sizga salovat aytib turadigan farishtalarni yo'q bo'lishligi biz mana shu farishtalarni yo'q qiladigan xonadonimizdan chiqib ketishlikka majbur qiladigan sabablarni ko'rib chiqamiz birinchisi ota onasiga oq bo'lgan odamning uyida alloh taoloning bu farishtalari turmaydi chunki Alloh taolo o'zini ibodatiga ota onani roziligini yonida zikr qilgan menga shirk keltirma ota onangga itoat qil ota onasiga oh bo'lgan odam xohlaganini qilsin kasasi oqarmaydi aniq bu qarindosh urug'chilik aloqalarini uzgan qotiyur rohim bu kishini uyida ham bu rahmat farishtalari bo'lmaydi chunki alloh subhanahu va taolo ko'p hadis qudusiylarda aytgan kim qarindoshchiligini tikkalasa men u bilan aloqamni tikkalayman kim qarindosh urug'chilik aloqalarini uzsa men aloqamni uzaman deydi shuning uchun ota onasi bilan yashayotgan bo'lamizmi yoki ota onasidan alohida chiqib ketib yashayotgan aka ukalar bo'lamizmi esimizdan chiqmasin o'g'il bolalar o'sha qari ota onani boqishlik siz bilan meni ishim agarchi alohida ishga chiqib ketgan bo'lsa gam ellikka kirdigizmi oltmishga kirdinizmi otangiz bormi uni boqishlik sizni vazifangiz esingizdan chiqmasin Haqiqatan inson noshud nonko'r inson ota onasini fazlini qadrini bilmaydi otasi vujudini sababi mehnat qilib topib yedirib kiydirib katta qilib qo'ydi onasi 9 oy xuddi 9 yil ko'targanda ko'tarib yurdi o'lim bilan olishib tug'di endi ozgina shu farzandini mehriga muhtoj bo'lgan paytda vaqti yo'q farzandidan ozgina bir yordamga muhtoj bo'lgan paytda o'zini bola chaqasidan oshmayapti demak birinchi xulosamiz eshikni varanglaqilib topib qo'ygan bo'ling aka koshona qilib eshigingizni tagigacha miramir qilib tashlagan bo'ling lekin ota onangizni rozi qilmasdan yashayotgan bo'lsangiz bu xonadoningizda hech qachon baraka topmaysiz ota onasiga qarindosh urushlik aloqalarini tikkalamasdan uzib qo'yganlar xotirjam bo'lsin baraka topmaydi bu ishikdan ikkinchisi it va suratni bor bo'lishligi bu xonadondan shu farishtalarni chiqib ketishligiga sabab bo'ladigan ge, ishlardan itlar faqatgina payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan hadisga muvofiq ov uchun qo'ylarni boqishlik uchun yoki zarurat bo'lganda qo'riqlashlik uchungina boqiladi endi kofirlarning odatiga ergashgan holda havas uchun it boqayotgan akalarimizga aytamizki ana shu rahmat farishtalari hovlilar bo'lmaydi tanlang it boqishlikdan qancha foyda bor va shu itni chiqarib tashlasangiz qancha zarar ko'rasiz bu farishtalar sizning yuzda bo'lishigi qanchalik sizga rahmat va bu farishtalarni chiqib ketishligi sizga qanday oqibatlarni olib keladi xulosasi it boqqan odamni uyida farishta bo'lmaydi suratlarni bo'lishligi surat deganda hozirgi kundagi fotografiya shunga tushadimi tushmaydimi degan savolga ulamolar bir qancha javoblarni berishadi hozirgi bor bo'lgan fotografiyalar akalar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytgan rassomni surati emas qaysi surat man qilingan shariatda inson o'zini qo'li bilan jonli narsalarning suratini chizishligi endi yani man fotografiya hozirgi berilgan fatvolarga ko'ra Allohning bir maxluqini aksi suvdagi yoki oynadagi aksini singari demak unga kirmaydi endi yani, mana shu fotografiyani ham ilib qo'yishlik to'g'ri emas alhamdulillah bu narsa ham sekin sekin ko'tarilib ketyapti otasiga bo'lgan hurmat o'tib ketgan onasiga bo'lgan hurmat u suratni ilib qo'yishlik bilan bo'lsa u hurmat nihoyatda arzon ekan chunki hurmat besh mahal namoz o'qib orqasidan haqqiga duo va xayr qilishlik bilan bo'ladi hayri ehson qilib yetim yesinlarda boshini silab turib onamga yoki otamga shu savobda yetib borsin deishlik bilan bo'ladi hozir uyimizdan farishtalarni chiqarib yuborishga sabab bo'ladigan ishlarni o'qiymiz uni orqasidan nima ish qilsak bu farishtalar qaytib keladi xonadonlarimizda musiqani bo'lishligi rahmat farishtalarni chiqib ketishligi sabab bo'ladi osha onamiz roziyallohu anhuni oldiga ansonlardan bo'lgan abdurahmon ibn hassanni cho'risi bunana ismli ayol ustida bir qo'ng'iroqchalar bilan kirib kelayotgandi to'xtatinglar dedi osha onamiz to'xtatinglar chiqaringlar qo'ng'iroqlarni olib uyiga kirsin dedi chunki bu qo'ng'iroq kongurak, shaytonni qo'ng'iroqlari ayni nasroniylarda nasroniylarni deya chaqirishlik uchun ishlatiladigan qo'ng'iroqlar endi звонок endi shakli boshqa lekin shuni ichida agar xilma xitoy musiqa bo'ladigan bo'lsa mana shu narsadan farishtalar ozor chekadi va ajablegin keladi bu звонокdagi ozgina musiqa farishtalarni bezor qilsa odamdek keladigan kannaylarni uyni ichiga qo'yib devorlarda zirqiratib muziqani qo'yib eshitayotgan odamlarni uyda farishta bormikan shunaqa rahmat farishtalar bilib qo'yaylik shu musiqani ko'p bo'lishligi musiqaga berilishlik siz bilan bizni xonadonimizdan farishtalarni chiqarib tashlaydigan sabablardan keyingi sabab badbo'y hidlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam jobir roziyalloh anudan rivoyat qilinadi Rasululloh raslulloh sollallohualayhi vasallam bizlarni somsoq va piyozni yeyishlikdan man qildilar xom yeyishlikdan lekin zarurat tug'ilib qoldi yedik shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ins." imom muslim rivoyati kim mana shu badbo'y daraxtdan yesa boyagi ikkita narsani masjidlarimizga yaqinlashmasin chunki insonlar aziyat chekkan narsadan farishtalar ham aziyat chekadi og'zidan piyozni sonsoqni xom yegan odamning og'zidan badbo'y hid keladi shu hidi bor odam masjidga kirmasin chunki namozxonlar ozor chekadi endi insonlar ozor chekkan narsadan farishtalar ham ozor chekadi